Opa, birinchi turmushimdan ajralganman, ikkinchisiga tegdim, hayotim o'xshamadi. Ikkinchisidan ham ajrashdingiz. Erimni ham ikkinchi hayoti o'xshamabdi. Sizdan keyin uylangani o'xshamagan. Nima deb o'ylaysiz, yonimga qaytarmikin? Ikkalaylar ham ajrashib, endi birga bo'lmoqchisizlar. Qaytsa ham o'xshamaydi bu narsa. Chunki uni xotini bo'lgansiz, haloli bo'lgansiz, birinchi marta eringizga tekkansiz. Endi sizni qaytarib olib kelsa ham, ikkinchi erkakka tekkaningiz, u bilan yotganingiz, u bilan yashaganingiz miyasiga uraveradi, u hayot bo'lmaydi, bari yana ajralib ketasizlar. Lutshi eringiz boshqa ajrashgan xotinga uylansa, uni qabul qilib yashab ketishi mumkin, lekin sizni qabul qilishi juda qiyin. Hurmatli ayollar, eringlar bilan urushasizlarmi, ajralasizlarmi, boshqa qilasizlarmi? Birinchi eringlardan umidinglar bo'ladigan bo'lsa, juplab kutinglar. Xudo bizni sabrdan yaratgan. Biz pirtillab qolmaganmiz-ku, bir narsaga zor bo'lib. Birinchi eringlardan umidinglar bormi, sabr qilib kutinglar. Ikkinchi hayoti ham o'xshamasa, bari yoninglarga qaytadi, lekin boshqasiga tegib ketsanglar qaytmaydi.